Yodimda visolning eng sirli dami, labimda qolgandi lablarning ta'mi. Bu edi, bu sening birinchi dami, bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Magic B, sanga emas ekan qo'shiq aytish ukam. Bizda sotuvimizda iPhone 16 Pro Max. Ilhomjon Bannayev akamizlar keldilar. iPhone 16 Pro Max ideal holatdagisini qilib berdik. 94 yonkisi. Aka, qulluq bo'lsa, yaxshi kunlar ishlating. Xolis fikrlar do'kon haqida aka. Apple City'ga gap bo'lishi mumkin emas. Xo'randaylar bundan ham ko'p bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz hamkorimiz bu ukalarim bilan narx-navolari juda juda yo'lda qilib berishdi ukalarimiz. Rahmat, salomat Tavsiya qilasizmi hammaga? Barchaga tavsiya qilamiz. Kelib Marhamat. olsin, aka. Albatta, albatta. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qulluq bo'lsa aka, yaxshi kunlar ishlating. Rahmat, Baraka sog' sizga. bo'linglar. Oo.